Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز قرآن مخلص لرى. بجن قرآن ترتيل درس لجنين اون تورتنش درسنا أرغنامز. بو درس تبز عين وحا حرف لرى خصوص دا تختلامز. همدا Ayn undoshi va ha undoshi bilan tanishamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. O'rta halqum, hiqildoq osti tog'ayi, portlovchi, sirg'aluvchi. Ayn va ha harflari. Ayn harfi o'ziga xos shaklga ega. Uning satr osti qismi yarim doira shaklida yoziladi va bu qism ayn harfi o'zidan keyingi harfga birikkanda keyingi harfga qo'shilish uchun vosita ko'prik vazifasini o'taydi. Ayn harfi o'zidan oldingi harfga birikkanda uning ochiq og'zi yopiq shaklga keladi. Buni biz mashqlar asnosida ko'rib o'tamiz inshaalloh. Ayn harfi insonning halqumini eslatib yuboradi. Ko'rinishda ana shu insonning bo'g'zining suratiga bir monadligi bor, o'xshashligi bor. Sababi ayn harfi mana shu bo'g'zdan chiqadigan undoshlarning ichida eng ko'ziga ko'ringani hisoblanadi. Ha harfi jim harfining asl shakli, ya'ni nuqtasiz shakli hisoblanadi va xuddi jim harfi kabi tuslanadi. Bu haqda oldinda ham so'zlab o'tgan edik. O'tgan darslarda biz halqumning tubidan, ya'ni tovush paychalaridan hosil bo'ladigan undoshlarni o'rgandik. Halqumda yana ikkita mahrajimiz bor. Birinchisi halqum tubi bo'lsa, ikkinchisi halqum o'rtasi, uchinchisi halqum yuqorisi. Bu darsda biz halqum o'rtasidan hosil bo'ladigan undoshlarni o'rganamiz. Ular ayn va ha undoshlaridir. Ayn undoshi. Ayn undoshi halqum o'rtasidan chiqadi. U tilning negizida joylashgan xildoq osti tog'ayining halqum o'rtasi tomon tortilishidan vujudga kelgan to'siqda chiqayotgan havoning o'ta qisqa vaqt bo'g'ilib so'ng keskin portlashi natijasida hosil bo'ladi. Mana suratga qaralsa, suratda xildoq osti tog'ayi halqum orqa devori tomon tortilyapti. Xildoq osti tog'ayi deganda o'sha tilning negizida joylashgan yutunganda havo yo'lini to'sib turib yutungan narsamizni oshqozonga yo'naltiradigan a'zo hisoblanadi bu xildoq osti tog'ayi. Mana shu a'zo ayn undoshining talaffuzida ishtirok etadi. Aynan o'sha xildoq osti tog'ayi halqum orqasi tomon tortiladi. Tortilganda ham qisqa muddatga tortiladi va bir yo'la yopib olmaydi mahrajni, ya'ni bir yo'la qadalmaydi. Juda yaqin holatda jipslashadida, so'ng chiqayotgan havo ta'sirida u havo uni yorib o'tadi, chiqayotgan havo uni yorib o'tadi va mana shu bilan ayn undoshi hosil bo'ladi. Uning talaffuzi quyidagicha: a, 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 a. Mana shu tarzda aytiladi. Ayn undoshining talaffuzida dimoq ochilib qolmasligi kerak. Dimoq ochilib qolsa bu xato hisoblanadi. Masalan, a, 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 ya, malun, ya, ya. Bu dimoq ishtirokida
telaffuz bu hata. Şunindek ayinini çözüp ham etmeslik gerek. A şeklinde. Belki o tınık çıkış gerek ve öz meyarda etiliş gerek. A. Ayin undaşının telaffuzu da sadır boladigan hatalardan yana biri onu kesip etiş. Mesela A şeklinde. Bu ham hata hisoblanadi. Endi ayn undoshi üstüde mashg'ulot qilishga o'tamiz. 27-chi mashq. A. Ay. U. A. İr. Ur. Ba'. Ab. Ib. Ub. An. İlmu. Amel. Aynu. Arabe. Abese. Acem. Asel. Ihnu. Cem'u. Asim. Asiru. Ya'ni. Ulumu. بعثرة جعفر معلوم أجمعهم عند إيش بو مشقنا براس شقان راس ولتة تكرار لايمس ع عي عو أع إع أوع باع عب عيب عوب عن علم عمل Aynu. A'rabe. A'bese. A'bese. A'cem. A'sel. A'ihnu. Cem'u. عاصم عسير يعني علوم بعثر جعفر معلوم أجمعهم Ayn undaşının telaffuzunu özleştirişte, bu undaş bizge tamamen yat undaş bolganı üçün köprak maşğulat kılışımızge doğru keledi. Bir iki orunda çıkarıp alınsa bu undaş ne? Başka orunlarda öz özden telaffuz asan keçedi.
bu undoshni talaffuzini o'zlashtirishda, mashq qilishda uni ikkilantirib aytishning ham ahamiyati bor. Masalan, ba'a, ba'a. Halqumni ishlatish kerak-ku. Bizning tilimizda halqum undoshi bo'lmagani uchun halqumimiz deyarli ishlamaydi. Endi halqum undoshini talaffuz etishda halqumni harakatga keltirish kerak. Buning uchun esa yaxshiroq mashq qilish kerak. Men tajribadan o'tgan bir narsani ta'kidlamoqchiman. Mana shu halqum undoshlarini talaffuzini o'zlashtirishda zihinning harakatini, zihinning e'tiborini halqumga qaratish kerak. Masalan, tasavvuringizda faqat halqumingiz bor xolos. Sizda faqat halqum bor, go'yo og'iz yo'q. Xuddi mana shunday tasavvur qilib turib, halqumni harakatga keltirishga urinasiz. A, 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 ba, a. Mana shu tarzda mashq qilinsa ham tajribadan o'tgan holat shuki, ayn undoshini, umuman halqum undoshlarini o'zlashtirishda ushbu tajriba inshaalloh ko'pchilikka qulay keladi. Navbatdagi o'rta halqum undoshi ushbu darsimizdan o'rin olgan undosh bu ha undoshi hisoblanadi. Ha undoshi ham halqum o'rtasidan talaffuz etiladi. Lekin u ayn undoshidan ko'ra sal yuqoriroqdan chiqadi va hiqildoq osti tog'ayining halqum devori tomon tortilishi natijasida halqum o'rtasi torayib chiqayotgan havo o'sha oraliqdan halqum devorlariga sirg'alib, ishqalanib o'tadi va mana shu bilan ha undoshi hosil bo'ladi. Mana suratda buni ko'rishingiz mumkin. Ayn undoshi bilan ha undoshi o'rtasida juda ham ozgina farq bor. Ya'ni ayn undoshi bilan ha undoshining mahrajida ozgina farq bor. Ha undoshi sal yuqoriroqdan chiqadi. Va bunda xildoq osti tog'ayi ayndagichalik halqum devoriga yaqin kelmaydi, balki undan ko'ra tirqish hosil qilib, orasi ochiqroq holatda bo'ladi va mana shu oraliqdan havo sirg'alib o'tishi natijasida ha undoshi hosil bo'ladi. Demak, uni ayn kabi bo'g'iq aytmaslik kerak, ya'ni havo oqimini bo'g'ib aytmaslik kerak. Masalan, ha, ha, ha deb u aynga tortib ketib qoladi. Ha, ha. U hada yengil qirilish bor, yengil tomoq qirishini eslatadi bu undoshning talaffuzi. Va mana shu sirg'alish, mana shu shovqin natijasida ha undoshi hosil bo'ladi va eshitiladi. Hozir suratda ikkala undoshning mahrajini mana sizga havola qilamiz. Bu yerda mana ayn undoshining mahraji haning mahrajidan sal pastroqda va haning talaffuzida halqumdagi tirqish demak kengroq bo'ladi va shu uchun u portlab emas, balki ha undoshi sirg'alib hosil bo'ladi. Ha undoshining talaffuzda ko'p uchraydigan xatolardan uni ko'pchilik ha tarzida aytib qo'yadi. Masalan, bismillahir rohmanir rohim deb aytishimizdagi ha ning talaffuzi bu aslida xato, chunki bu o'rinda aslida ha undoshi aytilishi kerak. Ha undoshini bo'g'iq emas, ochiq aytish kerak. Ha, ah, ha, ah. Qaysi o'rinda mana shu eshitayotganingizdek qoidaga muvofiq talaffuz eta olsangiz, o'shani yaxshilab zehinga joylab olib, boshqa o'rinda kelgan paytlarda ana o'sha zehningizda o'zingiz qabul qilgan ha undoshning talaffuziga solishtirib, uni bir-biriga yaqinlashtirib, mana shu tarzda mashq qilib borsak, inshaalloh natija yaxshi bo'ladi. Endi ha undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 28-chi mashq. Ha, hi, hu, ah, ih, uh, huz, zah,
Zih. Zuh. Hacı. His. Hicru. Hasanu. Halu. Kuhlu. Huliqa. Hirzu. Yuhyi. Hasa. Halalu. Haramu. Bahithu. Muhsinu. Hakimu. Mahşer. Mumtahinu. İhsanu. Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda takror etamiz. Ha. Hi. Hu. Ah. Ih. Uh. Huz. Zah. Zih. Zuh. Hacı. His. Hicru. Hasanu. Halu. Kuhlu. Huliqa. Hirzu. Yuhyi. Hashasa. Halalu. Haramu. Bahithu. Muhsinu. Hakimu. Mahşar. Mumtahinu. İhsanu. Ushbu darsga doir ayrim qo'shimcha ma'lumotlarimiz bor. Ularni hozir e'tiboringizga havola qilamiz. Mana shu qo'shimcha ma'lumotlarni yodda tutishimiz kerak. Bu qo'shimcha ma'lumotlar ushbu darsdagi undoshlarni to'g'ri talaffuz etishimizda yordam beradi. Ayn undoshi ham arab tiliga xos tovushlardan biri bo'lib, uning talaffuzini yanada ziyraklik bilan eshitib o'zlashtirish lozim. Ha undoshi havoning sirg'alishi hisobiga hosil bo'ladi. O'zbek tilidagi x va h tovushlari uni to'liq ifodalay olmaydi. Uni bo'g'izni qattiq qirib yoxud juda bo'sh talaffuz etish xatodir. Ha tovushini o'zlashtirishda uni ayinga solishtirish uning qanchalik o'z maxrajidan chiqayotganini aniqlashda yordam beradi. Buning uchun ularni birin-ketin aytib, har ikkisining maxrajini his qilishga harakat etiladi. Ya'ni ha undoshini aynan ayin bilan birga talaffuz qilish kerak, ya'ni ketma-ket talaffuz qilib mashq qilish kerak. Shunda
اونین مخرج نخسکلش هم آسان و özləşdirish هم آسان بولد. مثلا ع ح ع ح کبچلیک حانه حلقم نیوکارسدن ایت ایت عادت لانو خالده. بو دیمک تور حالت امس. بونو تور لش چون اینن عین مشق لب آل ندیده. اونین قایردن ایت لیات کردن یحش خسکل لب آلب. کتدن خود اش جایدن حانه ایت لسه. منشونده ح از جایدن حاصل بولد. ها اون داشتن استیلا تاوشلار تاثیر ده یوغان ایتش کب اچرایدگان خطالار دندر. ساکن ها تاوشن ایتش ده هوانو بوغوب قویمستی گرک. اکس حال ده او عینگه ایلنب قالده. اینده اتبار انگزگه نوبت دهگی تابشرقنه خواله ایتمز. 23 تابشرق. قویدهگی سواللارگه جواب بیرین. خلقم اون داشتلار نیچده سیز اولاردن قیسلارنه özləşdirdiniz. Ayın tavuşu qayırdan qandayı hasıl boladı. Ayın tavuşu özbek tilide bar mı? Orta xalqum undaşları qaysi nutq azası yardımıda tələffüz etilədi. Ayın və hə aynən bir caydan hasıl boladı mı? Ya ki, onlarının arası da az gənə bolsa da fərq bar mı? Ayın və hə qaysi cəhətlərgə körə bir-birdən farqlı aytiladi. Ayin va ha tovushlari qaysi undoshlar guruhiga kiradi? Ya'ni mustali undoshlarmi, mustafil undoshlarmi, mutbaq undoshlarmi, munfatih undoshlarmi qaysi biriga kiradi? Mana shu haqda ketmoqda savol. O'zbek tilidagi h va h undoshlari bilan h undoshi orasidagi farqni sezdingizmi? Ya'ni uni his qildingizmi? Agar his qilgan bo'lsangiz, demak ح اون داشتنه طور تلفظ اتش که تیار ایکنسس. اش بود درس سیزگیت که از مخشو بولگن معلوماتلر شلردن ایبارت ایده. الله از آسان کلسن اجرلرنه صحابلرنه کپیترسن از موفقیتلر بیرسن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.